bismillahi rohmanir rohiym endi u viloyatlaridagi ba'zi hodisalar ya'ni voiylar almashinuvi shunga o'xshagan hodisalar ishom abdulmalik xalifaligida viloyatlar mo'g'anda tinch edi. ba'zi xavorijlar harakati bo'lib turardi iroqda va jumladan mana yuqorida aytganimiz zaydibn ali kufada qo'zg'alon qildilar. qildilarun o'tamiz hozir shuningdek abbosiylar davlati abbosiylar davati shakllana boshladi o'sha vaqtlarda xurosonda jimlik bilan tarqala boshladi aslida bu umar ibn abdulaziz zamonidan boshlanganda aytdik uchqunlari chiqdi abbosiylarni ya'ni umar ibn abdulaziz ularga bir qattiqqu'llik qilmaganlariga ular sekin endi umaviylarni yiqitsak bo'larekan deb abbosiylar boshlaganda faoliyatni xususan uzoqroq joylarni tanlardi ular arab bo'lmagan mintaqalarda ko'karishni istadi abbosiylar xurosondan chiqqan aslida arablar -ara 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 ular aslida lekin nega xurosonni tanlashgan chunki bizni o'lkalar ahli baytchi haligacha bilamiz ahli baytni juda yaxshi ko'radi da, bizni odamlar eshonlar deb haligacha hurmat qilishadi oq suyaklar deb eshon buva deb hammasi boshga ko'tarishadi va keyin arab tilidan uzoq bizni mintaqalar baribir o'sha vaqtlarda ham hali to'liq arab bo'lib ketmagan bo'lgan dinni mohiyatidan ko'ra shaxsiyatga e'tibor qaratish kuchliroq bizda odamlarda shayx shayx qilib masalan yopishib olish odamga ana shu narsalardan foydalanib abbosiylar o'sha yerda faoliyat boshlagan odamlar to'dalab o'zlarini da'vatiga abbosiylar xalifaligiga asos sola boshlashgan keyin uzoqligi umoviylar shomda qarang bu yoq xuroson xabar yetib borishligi qiyin bo'lishligidan foydalanib shu uzoqroq joyda o'zini faoliyatini chekka chekkada boshlashgan bular ba'zi ularni atvolari agar ma'lum bo'lib qolsa o'ldirilardi lekin ular ham amniyat bilan ya'ni xavfsizlik bilan da'vat qilib ish boshlagan shuningdek ibn zayd harakati boshlangan bu ham o'sha ahli bayt harakati shomni vafotidan keyin uni ham o'tamiz hali andalus va fransiyada qisman futlar bo'ldi ammo fransiyada mana u yerlarda unaqangi ixtilof yo'q edi musulmonlar o'rtasida lekin keyinchalik kirib bordi mana o'sha a oxirgi xalifalik vaqtlarida ixtilof kirib borgan oxiri musulmonlar fransiyani o'rtasidan chekinishga majbur bo'ldilar balatu shuhado jangidan keyin yuqorida ishora qilganimiz balatu shuhado jangida musulmonlar yutqizdi keyin chekinishga fransiyada majbur bo'lishgan ispaniyaga qarab chekinishgan fransiyaning janubiy mintaqalari ya'ni ispaniya bilan chegaradosh joylarida o'rnashishdi musulmonlar shomda ham deyarli aytgulik hodisa sodir bo'lmadi shom imorati chunki banu marvon qo'llaydi hammasi o'zlarini ahli oilasi egallab olgan umaviylar va g'azotlar bo'lib turardi tinimsiz bular ya'ni yozgi qishgi rumga has, asosan g'azotlar qilinardi hijoz mintaqasida hijoz imorati makka madinadan iborat e, va toif abdulvahid ibn abdullah an nudoriy degan amirni qo'lida edi so'ngra ishomi abdulmalik uni hijozdan oldi va hijozni o'zini tog'asi ibrohim ibn hishom ibn ismoil il mahzumiyga berdi hijriy bir yuz oltinchi yilda hijriy bir yuz o'n to'rtinchi yilda hishom abdulmalik tog'asini oldi voliylikdan ibrohimi hishomni va yana boshqa bir tog'asi muhammad ibn hishomni qo'ydi makkaga xosatan voliy qildi madinani bo'lsa holid ibn abdul malik ibn al haris ibn al hakamga berdi so'ngra uni ham voliylikdan olib uni narigi tog'asi muhammad ibn hishomga makka bilan madinani qo'shib bitta qilib voliy qildi bir yuz o'n sakkizinchi yilda endi iroqda sodir bo'lgan hodisalar malik xalifalikka o'tirgandan keyin umar ibn hubayrani iroq va boshqa mashriq mintaqalaridan amirlikdan oldi sababi voliylar eski xalifalarga voliy bo'lgandan keyin ularga vafodorligi bor edi hamma xalifa yangi xalifa o'tirganda o'ylardiki o'ziga vafodor voliy qo'yish kerak shuning uchun ham birdaniga yangi xalifa kelganda eski voliylarni olib hammasi o'ziga xayrihoh bo'lgan hamfikr bo'lgan voliylarni qo'yardi iroqdan umar ibn hubayrani oldi va holid ibn abdullah il qusariyga berdi iroqni so'ngra to'rt yil o'tgandan keyin xirosonni undan olib qo'yildi keyin xirosonni ashrasii abdullah sulamiyga berildi hijriy bir yuz yigirmanchi yilda shom iroqdan ibn abdullahni tamomiy olib tashladi va uni o'rniga yusuf ibn umar al saqofiyni qo'ydi aslida yamanda voliy edi bu odam yamandan iroqqa ko'chirdi uni ana shu yusuf ibn umar as saqofiy iroqqa voliy qilingandan keyin zayd ibn ali ibn abu tolib u yerda xurujni boshladi ya'ni o'sha yuqorida aytganimiz zayd ibn ali ibn husayn ibn abu tolib ya'ni asli ali roziyallohu anhuni navarasi emas ali roziyllohu anhuni nevarasini o'g'li zayd ibn ali xullas asli u kishi madinada turardi Yani zayd ibn ali lekin yusuf ibn umar iroq voliysi o'zidan oldingi voliy holid ibn abdullah il qusariyni qamadi shunda qamoqdagi o'sha voliy yangi voliyga aytganki zayd ibn ali ali ibn husaynda meni katta mollarim bor pullarim bor olinglar o'shandan degan xullas yani, endi majburlangandanmi eski voliy haligi davlatni yegan pullari borku ana shu pullarni zaydibn ali ibn husaynda or aslida zayd ibn alib husayn rohimuloh unaqangi davlatni yeydigan yoki odamlarni pulini o'zida asrab o'tiradigan odam bo'lmagan zohid odam olim inson ahli baytdan bo'lgan taqvodor odam bo'lgan u ehtimol bir o'sha bilan o'chakisish bo'lgandir shuning uchun shunga to'nkaib yuborgandir odam qamoqda xayoliga kelgan odamni ustiga qo'yib yuboraveradi ayblovni xususan ummaviylar bular zo'rlagan odamlarni azob bergan qamoqlarda aybini tan olishlik uchun ko'plari shunda yolg'ondan ham tan olioavergan shunday qilib tuhmatga qolib ketdilar mana zayd ibn ali ib husayn unda katta pul bor deb tuhmatga qolib ketdilar aslida zaydibn ali ibn husayn shundoq ham bu uaviylarni yomon ko'rib yurgan o'zi chunki ahli baytga qancha zulm qilganini bor bilardi o'tdik uni <Sit> ustiga ja, hishom abdulmalik xalifa bu odamni juda yam bir behurmat qilgan zaydib ali ibn husaynni u yani. kishi qarzlari qiyinchiliklarini xalifaga ko'tarsalar qarzlarini to'lab bermagan ma'lumki avvalgi xalifalar umaviylar qanchalik ahli bayt bilan o'rtasida nizo bo'lmasin endi shular xuruj qilmasin bizni yomon ko'rib qolmasin deb hammasi ahli baytni juda katta oyliklar bilan ta'minlab ularni qarzlari bo'lsa to'lab berib yurgan oylik chiqarib bergan ahli baytga hishom abdulmalik mana baxillikda ayblangan u kishi dedik o'zi davlat kirimlari ham kamayib ketganligi uchun zaydibn aliga o'xshagan katta ahli baytlarni peshvolariga umuman baytul moldan yordam bermay qo'ygan qarz so'rab kelsa hattoki bermagan qarzimni to'lab bering desa bermagan majlisiga kelib bir arz qilsa shikoyatlarini qabul qilmagan bu narsa nafsoniyatiga teggan ahli baytni ichida kattakon odam chunki bu kishi zaydibn ali ana shu narsalar u kishini hurujga undagan u kishi bilan muloqotda bo'lganlar aytib beradi zaydi ali abdul malikni oldiga keldi hojatini so'rab hishom uni umuman nazariga ilmagan gapiga ham parvo qilmagandan keyin bunaqangi xorlikdan o'lim yaxshi deb chiqib ketdi degan shunday kufaga bordida kufada o'ziga ana shu xayrxohlarni to'dalab hishomga qarshi xurujni boshladi degan o'zimizda aytgandey qars ikki qo'ldan chiqadi mana qarang zayd ibn alini xurujga majburlagan narsa xalifa shom abdulmalikni u kishi bilan yomon muomalada bo'lganligi bu ahli baytdan bo'lgan odamlardan keyin bir narsani tushunishimiz kerak biz doimo ularda ana shunaqangi izzat nafs bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qoni oqqan jasad og'riyat bo'ladi ularda zullikni ya'ni xorlikni qabul qilmaydigan odamlar bo'ladi hammasi odamlarga qilingan zulmlar boshqa haqlari yeyilganligiga endi o'zi hicini qo'yib sabr qilib yurgan lekin o'ziga ham qilingandan keyin mana bu narsalar chidolmay undan ko'ra o'lganim yaxshi deb qancha ulamolar qaytargan bu kishini ey otangiz husaynni qarang mana nima bo'ldi u kishidan keyin qancha ahli bayt xurujlar qildi mana qarang nimalar bo'ldi birortasi befoyda bo'ldi bularni ibn ashas fitnalari o'tdi qanchasi befoyda bo'lib mana foydasi yo'q xuruj qilmang deganda baribir hech kimni gapiga kirmasdan xuruj qilganlar qanchalik taqvodor odam bo'lsalarda bu kishi ilmli odam bo'lsalarda lekin xuruj qilganlar haqiqatdan befoyda bo'ldi bekorga u kishi qatl bo'ldilar endi savol tug'iladi nimaga h nahot ibrat olmagan zaydbn ali zayd nima nahot ibrat olmagan shuncha o'tgan bobolari chiqqanda foyda bo'lmagandan ibrat olgan lekin la hazar qadar deyiladi ehtiyot qadardan odamni qutqarib qololmaydi qadar bu biz doim aytamizku ahl baytni qoni shunaqaki yo chiqaradi yo chiqadi ahli baytda qonida shunaqa xususiyat bo'ladi mana husayn roziyallohu anhuda ko'rdik buni u kishini zurriyotlaridi qanchasida ko'rdik mana yaqin tariximizda bog'dodiyda ko'rdik qarang o'sha odam ham ahli baytdanedi haqiqatdan ham husayn roziyallohu anhuni zurriyotidan bu ishini oqlamoqchi masman men u ishlani lekin ana shunaqa ularni qoni yo chiqaradi birovni yani, qonini ana shu zolimlarni posiqlarni chidolmaydi yo o'zini qoni chiqadi bular shunaqa Şu endi shuning uchun ham qancha nasihatlarga qaramasdan xuruj qilganlar mana abumal xullas shunda birinchi ushlandi u kishi zayd ibn ali ibn uh, husayn u kishidan haligi pullar talab qilingan qamoqdagi voliy aytyapti sizda katta pullar bor ekan qani shu pullar deyishgan lekin zayd madina voliysi oldida qasam ichdi bunaqa gap nosahih dedi menda hech qanaqa pul yo'q degan va keyin damashqqa bordi damashqqa borib damashqda ham hshom abdulmalikni oldida ham qasam ichgan xalifani oldida men qasam ichaman hech qanaqa pullar yo'q menga dedi ana shunda hishom juda behurmat qilgan u kishini o'zi tuhmatga qolib o'tirgan odamni endi ozroq rioyasini qilib qo'yish kerak edi o'sha yerda xalifa hishom ham u kishini oyoq uchida ko'rsatib muomala qilmagan kirsa parvo qilmagan oldiga bundan u nafsoniyatiga tegib ketib shunday shunday ketgan joyda madinada yashab yotguvdi qarang o'zi madinaga bormay shunday iroqqa borgan bilganda iroqda u kishini tarafdorlari bor ahli baychilar qadimdan mana husayn roziyallohu roziyallohauni ham iroqqa chaqirib olishdiku ana shularga oldiga borib inqilob qilmoqchi bo'lib to'g'ri iroqqa ketdi keyin olovga kelasang bo'ldi degandek o'sha ahli baychilar o'zi umaviylarga qarshi qo'zg'olon qilaman deb yurgani xabari ma'lum bo'lgan hamma yoqda hishom bu zayd ibn alini ana shunda ayblavergan siz sababchisiz ana shularga sizni muridlariz shular asli zayd hech qachon xuruj qilishlikni o'ylamas edi shiyalar xuruj qilaman desa o'zini bitta ahli baytga mansub qilib olsa bunda endi ahli baytdagilarni nima aybi bor masalan muxtor ibn abu bay al saqofiy muhammad ibn hanafiya ali roziyallohu anhuni o'g'lini soyasida ko'karib chiqdiku shuni hayfa qilishimiz kerak deb u kishi men istamayman kerak emas menga desa ham xullas ana shunga o'xshash zayd ibn ali xalifa bo'lishi kerak o'zi deb iroqda shiyalar ahli baychilar u kishini ro'kach qilavergandan abdul malik mana shu yerda hozir zayd ibn alini nafsunatiga tegib u kishini aybdor qiladi siz sababchisiz ana shu shiyalarni ahli baychilarni qo'zg'olon qilaverishligiga deydi u kishini bu nafsunatiga teggandan keyin olovga kerasen bo'ladida shunday chiqib ketib ana endi qilaman deydi shu paytgacha o'zi qilmay yurgan qo'zg'olonni inqilobni meni haligi o'zimizda aytganda yemagan somsamga pul to'latishyapti deydiyu rostdan shunday bo'lyapti yemagan somsasiga pul to'latishyapti u kishini qilmagan qo'zg'oloniga qo'zg'olon qilding deyishgan avvalida yemagan pulini bir <laughs> voliy qamoqda o'tirib olib zaytda meni pullarimda o'tiribdi yemagan somsaga pul to'laganda undan ko'ra yeyman degan shunday iroqqa borib o'sha ahli baytchilarni to'dalab inqilobni boshlab yuborgan qars ikki qo'ldan chiqadi nima kerak endi shunaqa shunaqaqili o'shakishib shunaqangi katta obro'li odamlar bilan m odamlar o'zi hozir ko'p mana shunaqa fitnada shunaqa qiladi bir odamni xavorij xavorij havorij deyaverishadida tuppa tutda yurgan odamni havorij qiloradi odam bir ayblanavergandan keyin nafsoniyati qo'zg'ab ketadimi kerak bo'lsa takfir chiqar sizni murji deydi to'g'rimi kelaverib masalan menga har kun menga siz havorijsiz havorijsiz deyaversangiz bir kunemas bir kun sizni deb de mumkin kimga yoqadi bu narsa yoki kelib bir odam murji murji deyversangiz sizni birdaniga havorij deydi mennima bo'lbdi nima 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 bo'libdi deysan deydi odamlar o'zi qiladi odamlar o'zi odamlarni ana shunaqangi bir toifalarga qo'shilib ketishligiga odamham o'zi sababchi bo'ladi bir odam bunday bir narsasi bir toifaga bir o'xshab qolsa birdan o'shanga nisbat beriborib uni aybdor qilib yborrmaydi odam noto'g'ri siyosat bu hattoki bugungi kunda aytyapmizku mana johil bo'lsa ham o'zimizdagi shu podshohlar ana shuni o'zi tan olyapti qarang biz hammani deydi adashgan adashgan deyverib adashgan qilib yubordik deyapti yani. mana dushman qildik yani, o'zimizga deyapti yani, an o'zlari tan olyapti mana shu siyosat noto'g'ri musulmonlar ham mana shu narsani tan olishi kerak odamlarni yani, o'zizga an shunaqa yani, qilib bir dushman qilmang shunday qilib iroqda bir necha oy qoldilar va voliyga bayon qildilar u kishida hech qanaqa pullar yo'qligini holid abdullah ya'ni sobiq amir iroq amiri o'shani pullari menda de yo'q dedilar va bu orada iroqda o'sha yangi voliysi yusuf ibn umar zaydni iroqdan chiqib ketishlikka chaqirardi qo'ying chiqib ketaying degan yaxshilikcha aytganda de. bu yerda yuraversangiz sizni mana ahli bayti shiyalari qo'ymaydi baribir sizni o'sha xurujga chaqiraveradi bular chiqib keting shu yerdan sizga ozor berib qo'ymaylik deb yaxshilikcha tushuntirardi va ba'zi ishlarini sabab qilib aytaredi chiqib ketishligiga mana mana bunday bo'lyapti shuning uchun chiqib keting deb yuqoridagi o'sha shiyalar xuruj qilmoqchi bo'layotganini va u kishiga oldiga ansorlar kelib turardi u kishini tinimsiz banu umayaga qarshi chiqishga da'vat qilib turardi <laughs> fitnachilar tuppa tuzuk o'tirgan odamni kelib uni o'sha so, bosishni o'rniga bo'lmasam birinchi marta ham emas birinchi marta ikkinchi marta bo'lsa ekanki endi bilmay qoldida deysiz bir to'rt beshinchi marta bo'lyapti bu narsa kelib u kishini gijgilabanuma qarshi chiqishga oxiri chiqdilar u kishi hijriy bir yuz yigirma birinchi yilda banu mayiga qo'zg'olon qildilar u kishiga chiqmaslik haqida u kishini o'zini ahli bayt boshqa qarindoshlari qancha nasihat qildi jumladan mana ali roziyallohu anhuni navarasi muhammad ibn umar ibn ali ibn abu tolib u kishiga qancha nasihat qilgan huruj qilmang deb mana ahli iroqni ali roziyallohu anhu bilan bo'lgan fe'llarini eslatdi bu bobomiz alini yonida turib berolmagan bular bizni yonimizda turib yuramiz degan hasan roziyallohu anhuni ishlarini eslatishdi tagidagi gilamigacha ko'tarib ketishdiku u kishini umaviylar bilan urushing umaviylar bilan bila bila urushing ah, qilib oxiri urushga chiqqanlarida mroziyallohu anhu bilan o'sha bila to'qnashuv bo'layotganda oz qoldi to'qnashishga tagidagi gilamigacha ko'tarib ketib qolishdi u kishini g'animat qilib keyin oxiri kechibyuordilar e bor hammang deb umoauga topshirib yubordilar xilofatni husayn roziyallohu anhuga qilgan xiyonatlarini eslatdilar iroqqa chaqirib olib oxiri narigi tomonga qo'shilib ketib u kishini qatl qilinishiga sababchi bo'ldilarku iroqliklar ahli baytchilar o'zlari shiyalar ana shunday bo'ladi befoyda bu chiqishligingiz deb qancha nasihat qildi ulamolar u kishiga ahli baytdagi boshqalar baribir lekin u kishi chiqdilar o'n to'rt ming askar bilan qarangda chiqaveradi yigirma ming bilan ham chiqaveradi husayn roziyallohu anhuga ham o'n ikki mingtasi todalanganbuslar lekin tum taraqa bo'lib qochuvdi hammasi urush boshlangandan keyin iroq ahlida shunaqangi bir xususiyat bor ekan ana shu uchunda aytdikku biz abdulloh umar qo'rqmasdan husaynni qatlida iroqliklarni ayblagan ummaviylarni emas ular haligi pashshani qoni kiyimga tegsa nima bo'ladi deb so'rab kelgan paytda shunday jahl chiqib ketib abdulh umar roziyallohu roziallohua menga pashshani qonini so'raysan rasululloh navarasini o'ldirib degan nimaga meni o'ldirdim desa iroqliklar o'ldirmagan aslida umuviylar sabab bo'ldi u kishini o'ldirilnishligiga lekin iroqliklar chaqirdi u kishini shu ahli baychilar shiyalar shuning uchun ham ko'p ulamolar umuviylardan ko'ra ahli baytchi shiyalarni aybdor deb bilgan ahli bay o'ldirinishligiga o'zlari ham tan oladi buni aytdikku mana karbaloda o'zlarini pichoqlab yotishadi biz sabab bo'lganmiz deb shunday qilib o'n ikki ming askar bilan umoviylarga qarshi xurujni boshladilar lekin doimgidek tabiiy mana u kishini atvolari birin ketin yordamsiz qo'yishni boshladi u kishni va tashlab qochishni boshlashdi bir guruhlari kelib u kishidan abu bakr umar roziyallohu anhu haqida so'rashardi mana qarang bugun biz bilgan iflos rofiziy shiyalar ana shunda boshlandi o'zi mana abu bakrga nima deysiz umarga nima deysiz deb zayd ibn ali ibn husayndan so'rashyapti şey ana shuni biz doim ta'kidlab kelyapmiz ehtiyot bo'lishi kerak inson ahli sunna val jamoa hech qachon bir insonni iymonini aqidasini bir shaxs bilan o'lchamaydi palonchaga nima deysiz deb shuni qulog'inglarga quyib olinglar kim mana shunday qilsa ahli bidat yo hovorijlar qiladi buni hizbiylar qiladi saroy mullalar qiladi va hokazo an shular murjiylar qiladi palonchaga nima deysiz deydi bir odam masalan sizdan so'raydi biri keladida uni xavorij deb haligi aytadi agar siz uni yo yaxshi odam deb bilaman desangiz yo' sen ham xavorij ekansan demak deydi biri keladi bir mo'rjiy deb tanilingan odam haqida sizdan so'raydi falonchiga nima deysiz deydi yaxshi odam deb bilaman deb qo'ysangiz bormi siz birdan siz ham mo'rjiysiz keyin bu odamni iymonini bitta odam bilan o'lchash ahli sunnani yo'li emas hech qachon odam bu odam haqida yaxshi bir fe'llarini ko'raverib yaxshi deb fikr qilib qolgan bo'ladi gohida bir odam bo'lsa bir odamni yomon fe'llarini ko'raverib yomon deb fikr qilgan bo'ladi bir odamni nima deyishiga qarab bir odamni aqidasi hal qilib uborilmaydi hech qachon al mana hozir kelib qarang shu shiyalar nima deyapti abubakrni so'kish kerak zayd ibn ali umarni so'kish kerak nima deysiz deyapti abubakr umarga tabiiyki shu aytganlar nima deyman ummatnineng yaxshisi deyman deganlar abu bakr bilan umar roziyalohu anhu shunday atrofidan birdan qocha boshlashdi ey abu bakr bilan umarni yaxshi odam deb yuribdi deb shiya bo'lganda ular so'kish kerak ekan abubakr umarni va ana shu joydan ular u kishini atrofidan u kishini rad qilib u kishidan uzilib chiqib ketishni boshlashdi shu uchun ularni o'shandan rofiziylar deb nomlandi rofiziylar degani rad qiluvchilar degani ya'ni nimani rad qildi ular zayd ibn aliga ergashishdan rad qildi shundan bosh tortdi ya'ni xuddiki mana mo'taziliylar atazaladan olinganku hasan basriyni majlisidan chiqib ketib mutazililik boshlangan chiqib ketganlar degan o'shalardan keyin mutazililar firqasi shakllandi chiqib ketganlardan mana bu yerda ham zayd ibn alidan chiqib ketganlardan rofiziylar shakllandi bui o'z navbatida bu rofiziylarni ziddi u zaydni tashlab ketmay u kishiga mutasib bo'lib olgan shiyalar zaydiylar shakllangan ko'ryapsizmi shiyalarni ikki toifasi kelib chiqdi birinchisi zaydga zayd aliga to'liq muvofiq bo'lib u kishiga haligi -ge, sig'aydigan darajaga mana zayd zaydiyalar zaydi chiqib kelgan lekin bular rofiziylardan ko'ra ahli sunnaga yaqin ikkinchisi zaydni umuman yomonlaydigan hali bu abubakr bilan umarni musulmon deb yuribdi deb u kishini so'kaydigan yomon ko'raydigan yomon ko'rmasa ham ba'zilari 'shu indolmaydigan rofiziylar chiqib kelgan mana hozir mana shular shakllanib qolgan rofiziylar bular abu bakr umar roziyallohu anhun osha onamizni so'kishadi hamma sahobalarni aksarini so'kadi o'zlariga xayrixoh bo'lgan bir uch to'rttasidan boshqa shundan mana ikkita shiyalarni firqasi kelib chiqdi zaydiylar ular xayrixohlar zaydin aliga va rofiziylar ya'ni rad qilganlar va u kishi bilan qarang o'n ikki ming askardan bir necha yuztasi qoldi ya'ni yuzga yaqin ko'proq ozroq shunchasi qoldi hammasi qolganlari tashlab ketdi u kishini u kishi misli ko'rilmagandek urushdilar ummaviylar bilan juda katta qon to'kilgan qancha odamlar o'lib ketgan so'ngra shahid bo'ldilar bir necha kun urushgandan keyin hijriy bir yuz yigirma ikkinchi yilda oldida jamoat jamoat odamlar tormor qilib tashlardilar shijoatlik odam bo'lganlarda katta katta umaviylarni jamoatlarini bir o'zi yengib tashlardi uch to'rtta odam bilan oxiri kechqurun keyin u kishiga o'q tegdi musibatlandi va ikki taraf ham e, kechqurun bo'lgandan e, e, ajraldilar ya'ni umaviylar bilan bu ahli baytchilar va tong bo'lgandan keyin zaydni qaytib jamoati turmadi ya'ni shu bilan yiqildilar tongda zaydni jamoati yiqildi mana shu kishiga zaydga zaydiya firqasi nisbat berilinadi yaman diyorlarida mavjud haligacha bu zaydiyalar shiyalardan ya'ni bular shiyalarni ahli sunnaga eng yaqin toifalaridan hisoblanadi rofiziylardan ko'ra ya'ni eng yaqinidan yaxshi bularni hammasi zo'r degani emas bu ham lekin baribir boshqalardan ko'ra mana haligi abu bakur umar roziyallohu anhu so'kishmaydi shunga o'xshagan bizda mana hozir qarang shomda bo'layotgan fitnalarni odamlar tushunmaydi ana shu shiyalarni firqalarini tushunmagani uchun shomda musulmon musulmon bilan urushib yotibdi deydi qanaqa musulmon musulmon blan urushib yotibdi desangiz shiyalar ham musulmon deydi shiyalar kofir desangiz hammasi emas zayy musulmon deydi shomga borgan bo'lsam yoki borolmaysan ham hech bo'lmasam o'qi shomni bir bunday dunyoviy xaritalardan bo'lsa ham bir gogledan bo'lsa ham izlab ko'r shomdagi shiyalar qanaqa shiyalar shunda ko'rasan iroqdagi shiyalar qanaqa shiyalar u yamandagi mana bunaqa zaydiyaga o'xshagan shiyalar emas ular ahli sunga yaqinroq abbakr umar so'maydigan shom iroqdagi shiyalar deyarli hammasi rofiziylar alaviylar rofiziylar eng iflos toifalari shiyalarni bular musulmon sanamagan tarixda hech qaysi ulamolar bularni musulmon deyilmaydi bularni o'shalarga urishyapti shomda musulmonlar bu tushunmaydida mana shuni ha zaydiylari bor ularda ham musulmon ular ahli sunnaga yaqin deb yotadi u kishini o'g'li bor edi zaydni yahyo degan bu kishi de, de, yahyo ya'ni jang tugagandan keyin abdulmalik ibn bashir ibn marvondan himoya so'ragan menga omonlik bering deganda u kishi omonlik berdi o'ldirmanglar uni degan men omonlik berdim deb himoyasiga oldi mana bu ham maumaya bir fazilatidan alamini olish uchun o'ldiravermagan hammani qarang jang tugandan keyin fitna bosilgandan bo'ldi nima kerak endi o'ldiraverib himoya bering desa shuning uchun ham o'sha qo'zg'olonchilarni bolalariga himoya beryapti mana bu narsa ya'ni e, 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 abdulmalik ibn beshir marvon zaydni o'g'liga himoya berib yurgani iroqni e, voliysi yusufga yetib bordi shunda yusuf yuqoridagi abdulmalik ibn beshirga maktub yozgan menga ber uni degan ya'ni olib kel menga qaytarib ber deganda de. agar menga bermasang amiru mu'miningga maktub yozaman ustingdan shikoyat qilib ya'ni bu qo'zg'olonchilarni omonlik berib yuribdi de bu deb ustingdan shikoyat qilaman degan lekin abdul malik va'dasida turgan zaydni o'g'li yahyoni bermadi va yusufga xabar qildi voliyga men ularni sultoniga ya'ni umaviylar sultoniga qarshi chiqadigan odamlarni berkitib yurmayman deb xullas menda yo'q unaqa odam degan degani himoya qildi xullas yaxshi va'dasida turib berdida zaydni o'g'li yahyoni himoya qilib beomdi umuviylarga yusuf gapini qabul qilgan ya'ni mayli degan indamaganda modomiki men menda yo'q deyapsanmi senga ishonaman deb bu gapini qabul qildi va keyin uni istab talab qilmadi boshqa u kishidan qidiruv tinchigandan keyin yahyodan u kishi o'zini bir jamoati bilan xurosonga chiqib ketgan ya'ni yuqorida u kisiga himoya bergan abdul malik ibn beshoram aytganda endi men sizni mana himoya qilib qoldim endi keting bu yerdan degan bu yerda ko'zga ko'rinib umuviylarni o'rlashib yurmang degan uzoqroqqa o'shalarni ko'ziga ko'rinmaydigan joyga keting degan xirosonga ketganlar mana shundan keyin mana o'sha bizni o'lkalarga ahli baytchilar ham ko'p borib qolganda bir jamoat bo'lib ketgan ular ahli baytchilar ahli baytlar yani, ahli baytchilar emas ahli baytlar haqqoniy o'shanda biz tomonga mana ishonlar ahli baytlar ko'pchiligi yana bir toifasi borib qolgan shunday qilib xullas bu fitna hech qanday natijasiz bir zarar bo'ldi bo'ldiquluq zayt fitnasi ya'ni inqilob bu kishini hech qanday foydasiz yakunlandi o'zlari shahid bo'ldilar u kishini ahli oilasi boshqa farzandlari parokanda bo'lib oxiri xurosonlarga o'sha yerlarga borib ketib yashab yurishga majbur bo'ldilar bu ham ajab emas o'sha yerga xurosonga ular ketishligini olloh taqdir qilishligi chunki ular orqali biz tomonlarga din ketdi shu umaviylarni surgunimi endi surgun desak ularni bosimimi asosan shu sabab bo'ldi ahlibaychilar biz tomonlarga ko'chib ketishligiga bu ham allohni bir hikmati ekan deyapmiz o'sha yerlarda mana qancha odamlar biz tomonlarda din dindor bo'lib qoldi shundan va endi mana ibn kasir ibkairl aytganlar biz uni fitan darslarida aytdik aytganlar al aytanlaryo kitobida mahdiy mashriqdan chiqadi aynan shu biz tomonlardan xuroson o'lkalaridan o'sha yerlardan chiqadi deyilgan mavron nahr o'lkalaridan chiqishligi asli kelib chiqishligi o'sha yerlardan bo'lishligi aytilngan ajab emaski demoqchiman alloh Allah, taolo o'sha mahdiyni mana shu saudiya o'lkalarida qolsa u hech qachon u yerlardan mahdiy chiqishligiga bular yo'l qo'ymaydi tinimsiz izlashadi o'sha ahli baytdan ular hammasini ko'z ostiga olib qo'yib tekshirib yurib kim nima qilyapti qanaqa ulg'ayyapti qanaqa siymodagi odam hammasini ularni istig'boroti kuzatib yuradi ya'ni saudiya o'lkalaridada ajabemaski shuning uchun ham olloh o'sha yerlardan shu bularni mana saudiya arablar boshqalarni umuman nazariga kelmaydigan joylardan ularni qo'li yetmaydigan joylardan shu uzoqroqlardan unut bo'lib ketgan joylardan chiqishini xohlagani uchun mahdeydi ahl baytni bir toifasini o'sha yerga olib borib tashlagan alloh taolo o'sha yerlardan chiqadi endi ular ollohu alam endi shunaqa deyilgan shunaqa deganlar ya'ni o'sha xuroson mavron nahr o'lkalaridan asli tug'ilib kelishligi o'sha yerdan bo'ladi mahdiyi ya'ni olloh berkitgan xullas o'sha yerga olib borib ahli bayt bilan demoqchiman xuddiki mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yahudlarni ko'zidan uzoqlashtirish uchun olloh makkada berkitdiku ibrohim alayhissalomni zurriyotidan yahudlar tinmay payg'ambar o'ldirardi iso alayhissalomni ham o'ldirmoqchi bo'lishdi mana qochb ketdilar agar rasululloh ham boshqa payg'ambarlar singari shomda tug'ilib o'lsalar bir ozor berishi bir narsa qilishi tayin edi yahudiylar hasad qilib shuning uchun alloh u kishini makaga berkitdi qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir yarim ming yil odamlar o'yladiki hattoki bo'ldi ismoilni zurriyotdan payg'ambar chiqmaydi deb o'yladi bir yarim ming yillar ismoil alayhissalomdan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha berkinib nasldan naslga o'tib keldilar oxiri hech qanaqa payg'ambar chiqmagan sahrodan makkadan chiqib keldilar ana shunga o'xshash olloh taolo ham rasululloh sollallohu alayhi vassallamni zurriyotidan mana shu mahdiyni nimaga berkitgan xuroson tomonlarga endi xurosonda sodir bo'lgan ba'zi hodisalar haqida xurosonda yuqorida aytdik holid abdullah al qusari mashriq amiri bo'lgandi keyin muslim ibn saidni xurosondan olindi avval xurosonda eydida o'sha said va uni o'rniga ukasi asad ibn abdullah al qusarii qo'yildi xurosonga asad abdurahmon nuaym al g'omidiyga maktub yozdi askarlar ishiga sen bosh bo'lgin dedi muslim said saman va ya'ni bosh bo'ldi va asad o'zining qabilasiga yamanlik qabilalarga mutasibroq odam bo'lganligi uchun keyin shomabdumalik uni olib tashladi xurosondan hijriy bir yuz to'qqizinchi yilda shuningdek iroqdan yana xuroson alohida ajralib o'zi bir viloyatga aylandi xuroson viloyati ham ya'ni oxiri keyin ibn abdullahni qo'lidan chiqib ketdi al qusariyni qo'lidan xuroson va asad uni o'rniga xurosonga hakam ibn avvona al kalbiyni qo'ydi lekin hishom ko'p turmasdan uni ham olib o'rniga ashras ibn abdulla as sulamini jo'natdi keyin ashras ibn abdulla as sulamiy ham xurosondan olindi hijr bir yuz o'n birinchi yilda uni o'rniga junayd ibn abdurahmon al murriyni jo'natishdi u muzor qabilasiga mutasib odam edi lekin hijriy bir yuz o'n oltinchi yilda u ham vafot etdi uni o'rniga keyin umar ibn hureym yoki harimni qo'yishdi xuroson ishini oxiri işte. uh, keyin osim ibn abdulla undan keyin voliy bo'ldi muhimemas bular voliylar nomlari shakendi tanishtirish uchun uh, hijriy bir yuz o'n oltinchi yilda haris ibn so'raych degan odam chiqdi va u ham mazlumlar tarafdori bo'lib chiqdi ya'ni har doim shunaqada o'zi aytamizku bir odam o'ziga bir taxt qurmoqchi bo'lsa mazlumlar tarafdori bo'lib chiqadi buni yomon tomoni shundaki keyin haqiqatdan haqiqatni tarafdori bo'lib chiqayotgan odamlarga ham odamlar ishonmay qo'yadi yani. buni dalilini hozir mana yashayapmiz shuni bir misolini siz nimaniki haqni ko'tarib chiqing birdan sizni aytadi sen provokatsiya qilyapsan deydi o'zingni deydi mazlumlar tarafdori bo'lib o'zingni oqlamoqchisan obro' orttirmoqchisan deydi hatto payg'ambarlarga shunaqa tuhmat qilinardi qachon payg'ambarlar haqiqatni olib keldik biz desa yo'q bular o'ziga obro' istayapti bular ana shunaqangi zararkunandalarni deb haqni nomi bulg'anadi keyin odamlar haqiqatdan haqni tarafdori bo'lib chiqsa ham odamlar ularga ishonmay qo'yadi ana yani shunaqa qilib mazlumlar tarafdori bo'lib chiqdi uh, xuroson amiri u bilan urushdi oxiri unga g'alaba qildi hijriy bir yuz o'n yettinchi yilda hishom osim ibn abdullahni xurosondan ishdan oldi va uni yana iroq voliysi ibn abdullah qusaliga qo'shib berdi u keyin o'zini akasi asadni jo'natdi u yerga ya'ni xurosonga yusuf ibn umar iroq va boshqa mashriq o'lkalarining voliysi edi u xurosonga juday ibn ali karmoniyni jo'natdi so'ngra uni olib tashlab nasr ibn sayyorani jo'natdi va yahya ibn zayd ibn ali yuqorida aytdikku nima xurosonga ketdi banu umayadan qochib xurosonda yashirinib yurdilar u kishi o'sha ju'rayshibni amrini oldida balxda oxiri o'sha hishom vafot etgunga qadar o'sha balxda afg'onistonda ya'ni o'sha yerlarda yashab yurdilar u kishi o'shandan keyin ham o'sha yerda yashab qolib ketganlar ya'ni endi armaniyada bo'lgan ba'zi hodisalar haqida hishom ibn abdul malik armaniyaga hijriy bir yuz o'n birinchi yilda jarohib abdullah il hakamini amir qildi u kishi hijriy bir yuz o'n ikkinchi yilda shahid bo'lgunga qadar armaniyada amir bo'ldilar va o'zining ukasi hajjojni qoldirdilar o'rniga so'ngra maslimat ibn malik uni o'rniga voliy bo'ldi va haris ibn amir attoiy bobul abbobga u kishidan keyin voliy bo'ldilar hijriy bir yuz o'n to'rtinchi yilda armaniya amirligini marvon muhammad ibn abdul malik ibn marvon egalladi misrda ba'zi voliylar almashinuvi abdul malik xilofatini boshida misrda u kishining ukasi muhammad ibn abdul malik ibn marvon voliy edi lekin ko'p turmasdan uni almashtirildi hur yusuf umaviyga u kishi ikki yil qoldi mansabda uh, bir yuz oltinchi bir yuz sakkizinchi yillarda o'rniga hafs valiqo'yilndi lekin abdul malik ibn rufaa keyin yana qaytdi misr amirligiga oradan o'n besh kun o'tib vafot etdi u kishi keyin bu ishni u kishidan keyin hijriy bir yuz to'qqizinchi yilda valid ibn rufoaga topshirildi valid o'zining amalida hijriy bir yuz o'n yettinchi yilga qadar vafot etgunga qadar qoldi keyin hishomda abdu malik uni o'rniga misrda abdurahmon i xolidni voliy qildi u yumshoq odam edi judayam ahli misr u kishini ustidan xalifaga shikoyat qildi bu odam boshqar olmayapti ko'ngli bo'sh deb keyin uni olib tashladi hishom ya'ni va hanzalat ibn sofonil kalbini amirlikka qaytardi yana bu hijriy bir yuz o'n to'qqizinchi yilda keyin hishom abdumalik afrikaga hijriy bir yuz yigirma to'rtinchi yilda kulsumi ayol qoshyidan vafot etgandan keyin hafs ibn hafsvalidni jo'natdi va hishom abdu malikni vafotidan keyin ham u kishi afrika voliyligida misr voliyligida davom etdilar endi afrikadagi ba'zi hodisalar afrika voliysi sofvon edi ishomabdumalik xalifaligida u vafot etgandan keyin nafosh ibn qurt al kalbiy voliy bo'ldi bu afrikadagi qoysiy qabilalarni judayam xo'rlab tashladi ya'ni zo'ravonlik qilib ularga jabr o'tkazdi so'ngra hishon afrikaga uni o'rniga ubayd ibni ubayda ibn abdurahmonul qasiyni qo'ydi u avvalgi voliylarga zulm qildi yamanlik voliylarga va musa ibn nusayrning oilasiga afrika fotihlarini hijriy bir yuz o'n oltinchi yilda misr voliysi volidibn rioani afrikaga ubaydulloh jo'natdi va tonja mintaqalariga umar ibn ubaydullah il murodiyni voliy qildi va bu odamlar voliylar xullas bizga hozir ibrat muhim voliylar almashganlig voliylar ko'pchiligi barbarlarga juda yomon muomalada bo'ldi barbarlar afrikalar bilan yunonlardan chatishgan millat o'shalarga juda yomon muomalada bo'lishdi bular musulmon bo'lgan ko'pchiligi hatto shundan keyin ko'plari ular islomni tark qilishligiga bu narsa sabab bo'lib qolgan davlatga xuruj qilishligiga sabab bo'lgan mana undan keyingi voliylar ham hammasi barbarlarga juda yomon muomalada bo'lishdi oxiri bu narsa barbarlarni ham qo'zg'olon qilishga chaqirdi inqilob qildi barbarlar va musulmonlar askarlari mag'ribda e, g'oyibligidan foydalanib musulmonlar chunki saqliya orolini g'azotiga ketishgandi italiya orollarini askarlar yo'qligidan foydalanib barbarlar hijriy bir yuz yigirma birinchi yilda inqilob qo'zg'olon qilishdi hijriy bir yuz yigirma birinchi yilda masiratu zunati degan yani odam boshligida barbarlar qo'zg'oloni boshlandi ular tonjaga yurish qildilar va tunisdagi o'sha tonjadagi voliy umar ib ubaydillahil murodiyni o'ldirdilar so'ngra suz shahriga ketdilar u yerdagi voliyni ham o'ldirdilar inqilobi boshlandi barbarlarni ismoil ibn Abdillah ibn abdullahn o'ldirdilar so'ngra ular o'zlari mag'lub bo'lib musulmonlar askarlari tomonidan e, tonjada o'sha yerda qamalda qolib ketdilar keyin tunisdagi qoyravon mintaqasiga yana ular hujum qildilar va tor amiri tor bu libiyada libiya amiri sofon malik keyin ularni oxiri tormor qildi oxiri keyin ah, shomabumalik barbarlarga katta askar jo'natdi kulsum iyos al qshiy boshchiligida va unga afrika voliyligini berdi shunday qilib barbarlar fitnasini tinchitildi shunda askarlar bilan musulmon askarlar bilan barbarlar o'rtasida katta jang bo'lib o'tdi o'sha jangda shom jo'natgan amir kulsum ibn ibiyo va habib ibn abu ubaydalar shahid bo'ldilar qatl bo'ldilar hijriy bir yuz yigirma uchinchi yillarda va bal ibn bishril xushayriy degan odam bor edi kulsumni amakisini o'g'li u tanjaga berkindi va kulsum yoz qatl qilingandan keyin hishom malik afrikaga ya, yana bir yangi misr voliysini e, hanzala ibn sofvonni jo'natdi barbarlar uni e, va barbarlarni qamalga olishga muvaffaq bo'ldi qayrovonda ya'ni tunisda va ularni mag'lub qildi shunday qilib yana mag'rib diyorlarida oxiri ummaviylarni haybati qaytdi bu endi ba'zi mana o'sha yuqorida aytganimizdek afrikada bo'lgan qo'zg'olonlar buni sababi nima bo'ldi ummaviylarni yomon muomalasi vodiylarni o'sha barbarlarga yomon muomalasi sabab bo'ldi ho'p bundan keyin endi andalusda bo'lgan ba'zi hodisalar keltirilar ekan bu oziroq tafsilga muhtoj inshaalloh keyingi darsga qoldiramiz muhimi xullas biz hozir hishom abdumalik haqida umumiy tasavvurga ega bo'lishimiz kerak bunaqangi voliylar almashtirilishligi muhim narsa emas shunchaki ma'lumot asosiy hodisalar ikkita hodisa gapirildi hozir hishom abuli xilofotida bo'lgan birinchisi mana zaydbni uh, husayn zayd ibn ali ibn husayn ibn ali ibn ali abutolib shu kishini inqiloblari bu noto'g'ri bo'lgan dedik qanchalik u kishi ahli ilm ahli taqvo bo'lmasin bu ishlari noto'g'ri bo'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallami hadislaria bina va va pulingni olib orqangdan ursa ham itoat qil amirga deganlar bu ish noto'g'ri bo'ldi ikkinchisi mana barbarlar inqilobi afrikada inqilob qilmoqchi bo'ldi barbarlar buni sababidan ham biz ibrat olishimiz kerak sababi voliylarni barbarlarga yomon Ya'ni xaloyiqqa, olomonga yomon muomala qilish mana yani, shunaqa oqibatlarga olib keladi